Amerika'da kichik biznesler prezidentning soliq siyosatidan mamnun. Donald Trump hamma uchun, xususan ular uchun ham soliqni pasaytirmoqchi. Soliq kodeksini osonlashtirmoqchi. Lekin bu aslida juda qiyin ish. Oqoy yaqinda soliq tizimini tubdan yangilashni va'da qildi. Tarixiy qadam deya targ'ib qilmoqda. Bizneslar bundan ulkan foyda ko'radi. Tadbirkorlar ish oson kechmasligini biladi, lekin soliq 39%dan 15%ga tushishi mumkinligidan og'zi quloqida. Kamroq soliq to'lay boshlasam, sarmoya uchun qo'limda ko'proq pul bo'ladi. Investitsiya qilaman. Oqoy bir metlik bayonot bilan siyosatni va butun boshli tizimni yangilab qo'ymaydi, deydi tahlilchilar. Nazarimda ma'muriyat o'zi uchun imkoniyatlar maydonini kengaytirishga urinmoqda. Maqsad, deydi rasmiylar, soliq to'lash jarayonini yengillashtirish, oilalar qo'lida ko'proq mablag' bo'lishini ta'minlash. Bizning hisobimiz bo'yicha Trump taklif qilayotgan siyosatga binoan o'rta hol oilalarining daromadi 1.3%ga oshadi. Gap bu yerda yiliga 40-60 ming dollar daromad qiladiganlar haqida ketmoqda. Xuddi shu hisob bo'yicha, deydi ekspertlar, boy amerikaliklarning daromadi 16%gacha ko'tarilishi mumkin. Demak, yangicha soliq badavlat amerikaliklar uchun xizmat qiladi. Prezident Trump nazarida boylarni soliq bilan jazolash adolatsizlik. Tizim hamma uchun bir bo'lishi kerak, deydi u. Amerikada daromadi yuqori oilalar azaldan ko'proq soliq to'lashga majbur ekani noto'g'ri, deydi u. William Gell deydiki, iqtisodiy tafovut shundoq ham keng. Yuqori daromadli oilalarga soliqni nega kamaytiryapmiz? Sabab nimada? O'tgan 2, 3, 4, 10 yillikda ular har jihatdan ulkan foyda ko'rdi. Atlantadan tadbirkor Donna Sibush fikricha, soliqni kamaytirish butun iqtisodiyotni oldinga yetaklaydi. Soliq kamaysa, daromad yoki biznes solig'i masalan, hisobingizda ko'proq pul bo'ladi. Buning nimasi yomon? Iqtisodni yaxshi tushunadiganlar esa hech narsa tekin emas deya eslatmoqda. Prezident Trump ham, Kongressdagi qonunchilar ham biladiki, federal daromad asosan soliqdan. Davlat o'z xarajatlarini qoplash uchun soliqdan tushgan mablag'ga tayanadi.